yigirmanchi asrning oxirlari genetik muhandislik atamasi bilan juda mashhur bo'lib ketdi insoniyat irsiyatni o'rganishni boshladi ya'ni irsiyatning mexanizmini bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilgacha genlarni modifikatsiya qilishni insoniyat bilmas edi ya'ni irsiyatning mexanizmi genlarda yotganini hali to'liq tushunib yetmagan edi lekin ko'p asrlar davomida insoniyat tirik organizm genetikasiga ta'sir qilib kelgan qanday qilib masalan mana bu bo'rini no olaylik bo'ri azaldan bor bo'lgan mavjudot shuningdek bugungi kunda bizda mana bunday hayvonlar ham bor itlar zamonaviy itlar ko'rib turibsiz qaysi biridir oppoq boshqasi esa yunga tekisroq baribir bo'yi mana bu ko'rinishdagisi esa buldok deb ataymiz ko'pchiligingiz eshitgansiz xo'sh bu kabi itlar qayerdan paydo bo'lib qoldi ular tabiiy paydo bo'lganmi yo'q albatta bularni insoniyat ko'p yillar davomida yovvoyi itlar ya'ni misol uchun bo'rilarni qayta qayta o'zaro bir biriga chatishtirish tufayli ya'ni ma'lum bir xossa xususiyatlari keling bo'yi pastligiga misol uchun yoki oppoqligiga yoki kemiruvchilarni o'ldirish qobiliyatiga ko'ra takroriy ularni seleksiya qilib bugungi kundagi kuchuklar mana vujudga keldi keling endi o'simliklarga qaraylik o'simliklar oilasidan masalan olmani oladigan bo'lsak do'konlarda siz bugungi kunda juda yam ajoyib bo'lgan qizil olmani uchratasiz nihoyatda katta qizil yashil sariq atlas rangda ham bo'lishi mumkin yana o'sha savolni beradigan bo'lsak xo'sh bu bo olmalar tabiiy bo'lganmi azaldan yo'q bular ham insoniyatning yillar davomida seleksiya qilish tufayli vujudga kelgan xo'sh qanday qilib mana insoniyat yovvoyi daraxt turini no olgan keling mana bu poyasi deb faraz qiladigan bo'lsak keling barglarini chizib qo'yaylik Mana yani shu daraxtda demak mana olmalar pishgan har xil katta kichik o'lchamdagi nordon ammo keyinchalik xuddi shu olma daraxtini yillar davomida qayta qayta seleksiya qilish tufayli ya'ni katta olma xususiyatiga ko'ra yoki shirinligiga ko'ra turli xususiyatlariga ko'ra ularni yillar davomida seleksiya qilib kelingan va natijada bugungi kunda biz do'konlarda uchraydigan katta katta shirin olmalar vujudga keldi xo'sh bu haqiqiy genetik muhandislikmi aslida bugungi kundagi zamonaviy genetik muhandislik bunday emas bugungi kundagi genetik muhandislik butunlay aniq ishonchli va tezkor metodlarga asoslangan bo'ladi ya'ni genlarni modifikatsiya qilishga asoslangan bo'ladi siz rekombinant dnk haqida eshitgan bo'lsangiz kerak rekombinant dnk deganda nima nazarda tutiladi rekombinant dnk deb bir organizmning organizm yani, dnk ikkinchi organizm dnk kiritish nazarda tutiladi ya'ni dnkning biror bir bo'lagini qaysidir gen uchastkasini olib boshqa bir o'simlik bo'ladimi hayvon bo'ladimi uning dnksiga kiritib qo'yish nazarda tutiladi keling shuni chizib qo'yaylik masalan dnkni olmaga kiritaylik bunda dnk yaqqol to'liq o'zi kiritilmaydi albatta uning biror bir uchastkasi kiritiladi masalan hasharotlardan ham o'simliklarga qaysidir gen uchastkalari kiritilganligi haqida eshitganman xo'sh nima uchun bu kerak faraz qiling bu daraxt biror bir kasallikka juda chalinuvchan agar biz shunday dnk bo'lagini olsakki o'sha dnk bo'lagi kasallikka chidamli qilib qo'ysin agar shu dnk bo'lagini o'simlikka kirgizsak demak o'simlik kasallikka chidamli bo'lib qoladi va natijada genetik modifikatsiyalangan organizm hosil bo'ladi biz buni gmo deb yuritamiz gmo haqida ko'p bora eshitgan bo'lsangiz kerak demak genetik modifikatsiyalangan organizm bunda odatda o'sha o'simlikning ozuqaviy qiymati oshgan bo'ladi vitaminlarga boy bo'lgan bo'ladi bu borada ko'pchilik salbiy fikrda ham bo'ladi ya'ni ular aytishadiki ha to'g'ri o'simlik ancha hosildorligi oshdi ozuqaviy qiymati ham oshdi ammo ularning uzoq muddat davomidagi ta'siri qanday bo'lar ekan inson uchun zararli bo'lmasmikin degan fikrni ilgari surishadi ha haqiqatdan ham inson uchun bu zararli bo'lishi mumkin hozircha bularning to'liq asoslari ochib berilgani yo'q ammo rekombinant dnk ga qaytadigan bo'lsak rekombinant dnk ning boshqa turli foydali tomonlari bor masalan biror bir hujayrani ichiga bakteriya hujayrasini oladigan bo'lsak uning genomiga keling mana dnksini halqasimon ko'rinishida chizib oladigan bo'lsak shuning genomiga ge, insulinni ishlab chiqaruvchi gen uchastkasini kiritib qo'yaylik natijada bakteriya muttasil mana bunday insulinlarni hujayrani ichida doimiy ishlab chiqarishni boshlaydi va hujayrani ichidan biz insulinni ajratib olib diabet kasalligiga uchragan odamlarga berishimiz mumkin demak bunday hujayra insulin ishlab chiqaruvchi fabrika hujayraga aylanib qoldi ana endi demak biz genlarni modifikatsiya qilar ekanmiz genomni nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz xo'sh bunda savol tug'iladi odamni genomini ustida bunday tadqiqotlar o'tkazish mumkinmi ya'ni insonni genomini o'zgartirish mumkinmi bu borada bioetikaga rioya qilishimiz kerak bioetika degani nima degani bioetikani keling soddagina qilib bioodob deylik bunda nima nazarda tutiladi insoniyatning genlarini o'zgartirish to'g'ri yoi noto'g'riligi haqida bioetikada fikr yuritiladi ko'pincha bioetika insoniyatni genlarini o'zgartirishni to'lig'icha taqiqlash tarafdori ha haqiqatdan ham insoniyatni genini o'zgartirish menimcha to'g'ri emas ammo bu borada hamma har xil fikrda kimdir bo'yi baland bo'lishini xohlaydi kimdir boshqa rangli sochga ega bo'lishni xohlaydi kimdir esa tishlarim to'g'ri bo'lsin deydi va natijada ular genlarini o'zgartirish orqali bunga erishmoqchi bo'lishadi bunga ruxsat bormi yoki aslida shuni qilish mumkinmi to'g'ri keladimi umuman olganda insoniyat uchun bu savolga birdan javob berish qiyin sababi bu kabi genetik o'zgarishlar insonning avlodiga ham o'tib ketadi bu esa qanchalik yaxshi yoki yomonligini biz hozircha baholay olmaymiz bu savollarga javob izlar ekanmiz insoniyat yangi davrga kirib kelayotganini anglaymiz